Iyun oyida qaysi mashhur o'zbekistonlik futbolchilar tug'ilganini bilasizmi? Bugun sizga aynan shu oyda tavallud topgan futbol yulduzlarimiz haqida qiziqarli ma'lumotlarni beramiz. Ulardan ba'zilarining ismlari sizni hayratga solishi mumkin. Vladimir Nazarov tug'ilgan sanasi 2002-yil 8-iyun. Tug'ilgan joyi Toshkent, pozitsiyasi darvozabon, joriy klubi Paxtakor. Nazarov professional faoliyatini Olimpik klubida boshlagan. Keyinchalik Neftchi va Surxon klublarida o'ynagan. 2024-yildan boshlab Paxtakor klubida ijara asosida to'p surmoqda. U O'zbekiston U23 jamoasi safida 23 ta o'yinda ishtirok etgan. Doston Tursunov tug'ilgan sanasi 1995-yil 13-iyun. Tug'ilgan joyi Oltiariq, Farg'ona viloyati. Pozitsiyasi markaziy himoyachi, joriy klubi Xorazm. Tursunov o'z faoliyatini Neftchi klubida boshlagan. Keyinchalik u Yaponiya, Janubiy Koreya, Xitoy va Eron klublarida o'ynagan. Milliy jamoa safida ham bir nechta o'yinlarda ishtirok etgan. Sardor Rashidov tug'ilgan sanasi 1991-yil 14-iyun. Tug'ilgan joyi Jizzax. Rashidov o'z faoliyatini O'zbekistonning Bunyodkor klubida boshlagan. Keyinchalik u Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari va Eron klublarida ham o'ynagan. Milliy jamoa safida ham faol ishtirok etgan. Ignatiy Nesterov tug'ilgan sanasi 1983-yil 20-iyun. Tug'ilgan joyi Toshkent. Pozitsiyasi darvozabon. Nesterov O'zbekiston milliy terma jamoasining uzoq yillik asosiy darvozaboni bo'lgan. U Paxtakor, Bunyodkor va Lokomotiv klublarida o'ynagan. Milliy jamoa safida 100 dan ortiq o'yinlarda ishtirok etgan. Jasur Yaxshiboyev tug'ilgan sanasi 1997-yil 24-iyun. Tug'ilgan joyi Chinoz, Toshkent viloyati. Pozitsiyasi o'ng qanot hujumchisi. Yaxshiboyev Paxtakor klubida faoliyat boshlagan. Keyinchalik Belorussiyaning Energetik Bugu va Shaxtyor Soligorsk klublarida o'ynagan. U shuningdek Polshaning Legia Varshava klubida ham to'p surgan. Eldor Shomurodov tug'ilgan sanasi 1995-yil 29-iyun. Tug'ilgan joyi Jarqo'rg'on. Pozitsiyasi hujumchi. Joriy klubi Italiyaning Romasi. Shomurodov o'z faoliyatini Mashal Muborak va Bunyodkor klublarida boshlagan. Keyinchalik Rossiyaning Rostov klubiga, so'ngra Italiya A seriyasining Genova va Roma klublariga o'tgan. U shuningdek Spezia va Cagliari klublarida ijarada o'ynagan. Milliy jamoa safida 80 ta o'yinda 41 ta gol urgan va O'zbekiston terma jamoasining eng ko'p gol urgan futbolchisiga aylangan. Yana kimlar haqida bilasiz? Fikrlaringizni yozib qoldiring va sevimli futbolchingiz iyun oyida tug'ilgan bo'lsa, buni do'stlaringizga ulashing.